Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. بقرة سورة 262 آية. أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. O'zlarının mallarını Allah'ın yolunda infak qiladigan kişiler. Keyin infak qilgan narsalarning orqasidan minnat ve aziyetini ergashtirmaydigan kişiler. Ular uchun ularning Rabbisi huzurida o'zlarining ajrlari bordur. Ularga hech qanday qo'rquv yo'q va ular mahzun bo'lmaydilar. Suyuti aytayaptilar: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا على المنفق عليه بقوله مثلا قد أحسنت إليه وجبرت حاله. O'zlarining mollarini Alloh yo'lida infoq qiladigan, keyin infoq qilgan narsalariga minnatni yashirmaydigan kishilar. Ya'ni infoq qilingan odamga infoq qilganlar mana bu so'zlari bilan masalan men unga yaxshilik qildim. Yoki uning holatini to'ldirdim, jabrun degani to'ldirmoq degani. Kamchiliklarni ketkizdim, hojatini ketkizdim degani. Shunday gaplarni gapirmasa, vala azan va aziyatni ergashtirmasa, lahu o'sha infoq qilgan odamga aziyat bermasa, bizikri zalika ila man la yuhibbu wuqufahu alayhi va nahvihi. Masalan, infoq qilganligini infoq olgan odam xabardor bo'lishligi, eshitishligini yaxshi ko'rmaydigan odamga zikr qilsa. Masalan, sizni bir Zayd degan tanishingiz bor. Shu tanishingiz sizni sadaqa olganligingizni eshitishligini xohlamaysiz. Sizga sadaqa bergan odam o'sha Zaydga aytdi ekan. Men unga sadaqa berdim dedi. Shunda aziyatlanadi inson. Va shunga o'xshagan boshqa aziyatlar bo'lsa, shu aziyatlarning turlaridan hammasidan saqlansa, lahum ajruhum savobu infaqihim, ularga ajrlari bor, ya'ni infoqlarining savobi bor, inda robbihim, ya'ni o'zlarining robbisini huzurida, wala khawfun alayhim wala hum yahzanuna fil akhirati, ularga hech qanday qo'rquv yo'q va oxiratda mahzun bo'lmaydilar. Bundan oldingi oyatda Alloh taolo Allohning yo'lida infoq qilishlikka targ'ib berdi. Endi shu infoqqa tegishli hukmlarni bayon qilyapti. Ba'zan inson o'zining molini Alloh yo'lida infoq qiladi-da, infoq qilgandan keyin ba'zi ofatlar keladi. Ba'zan infoq qilgandan keyin kibrlanishi mumkin. Yoki ujub qilishligi mumkin. O'zidan ketib qolishligi mumkin. Shu narsalardan saqlanishlik uchun Alloh taolo ogohlantiryapti. Doim shayton sizni xor qilishlikka harakat qiladi. Avvalo bu go'zal amallardan uzoqlashtirishga harakat qiladi. Bu ishni qilmoqchi bo'lsangiz, shariatga xilof qildirmoqchi bo'ladi. Shariatga muvofiq qilganingizdan keyin endi shu amalni buzishlikka yoki noqis qilishlikka harakat qiladi. Alloh taolo sizni ogohlantiryapti. Oson emas Alloh yo'lida infoq qilishlik. Dinga xizmat qilishlik oson emas. Shunday bir katta baxt, saodat, ne'mat nasib qilyaptimi, uni muhofaza qilishlikka harakat qiling, saqlab qolishlikka harakat qiling. O'zlarining mollarini Allohning yo'lida infoq qiladiganlar deyapti. Allohning yo'lida infoq qilyapti. Bu yeri yaxshi mana. Summa keyin, mana infoq qilgandan keyin, amalni qilib bo'lgandan keyin la yutbi'una ma anfaqu, infoq qilgan narsalarga ergashtirmaydilar. Nimani? Minnatni va aziyatni. Orqasidan minnat qilmaydi. Minnat qilishlikni bilasizlar. Ya'ni bir insonga qilgan yaxshiligini eslatishlik.
qilgan yaxshiligini yuziga urishlik. Ba'zan qilgan yaxshiligini eslatishlik bir nasihat bobidan bo'lsa yoki o'rtada bir muhabbat bo'lishligi uchun bo'lsa, do'stlik bo'lishligi uchun bo'lsa yoki bir odam sizga zulm qilmoqchi, sizga zarar bermoqchi, shunda o'tgan yaxshiliklaringizni eslatishligingiz va bu zulmdan qaytarishga nasihat qilishingiz bular joiz. Bu yerdagi minnat uni pastga urishlik uchun, haqorat qilishlik uchun, kibr qilishlik uchun bo'layotgan minnatdan man qilyapti. Shu minnat. Lekin narigilari nasihat deyiladi. Yoki bo'lmasa o'rtani isloh qilishlik uchun sulhga bo'layotgan harakat deyiladi. Minnat insonga aziyat beradigan, xafa qiladigan, haqorat qiladigan narsadir. Minnat qilishlik Alloh taologa va payg'ambarimizga joiz xolos. Boshqa hech kim minnat qilishlikka haqqi yo'q. Hozir keyingi oyatlarda minnatning qanchalik yomonligini Alloh taolo aytadi. Minnat qilmaslik kerak. Alloh rizosi uchun qildingizmi? Savobini, ajrini Allohdan kuting. Alloh taolo dunyoda ham oxiratda ham beradi. O'tgan oyatda aytdik. Vala azan va aziyatni ergashtirmaydigan kishilar. Hech kimga aziyat bermaydi. Ba'zi insonlar bor minnat qilmaydi-yu, lekin o'sha kimga yaxshilik qilgan bo'lsa, shuni ko'rganda kibr qiladi. Uni sal past ko'radi. E'tiborga olmaydi. Yoki boshqa holatlari bilan unga izhor qiladi. Bular ham joiz emas. Alloh taolo qarin aziyat deb mutlaq qilib aytayapti, nakira qilib, aziyatning butun turlari. Til bilan bo'ladigan, harakat bilan bo'ladigan yoki amallar bilan bo'ladigan aziyatlarni hammasidan saqlanadigan insonlar. Qarin, Alloh uchun qilgandan keyin aziyatdan, kibrdan saqlanishlik kerak. Shular uchun ularning Robbisi huzurida o'zlarining ajrlari bor. Alloh taolo aytayaptiki, ajringiz bor. Savobingizni Alloh taolo yo'q qilgani yo'q. Ba'zan siz yaxshilik qilgan odam yaxshiligingizni bilmasligi mumkin. Ba'zan shunday bo'ladi. Keyin yaxshilik qilgan odam zikr qilgisi keladi. Yoki kibr qilgisi keladi. Bunday qilmang. Siz Alloh uchun qildingiz. Ajringiz Allohning huzurida sobit bo'ldi. Dunyoda ham oxiratda ham qaytarib beradi. U odam pastkashlik qilayotgan bo'lsa, siz pastkash bilan teng bo'lmang. O'zingizni oliy martabada saqlashlikka harakat qiling. Kunda ajr bo'ladi va yana ajrdan tashqari ikkita ne'mat zikr qilyapti Alloh taolo. Wala khawfun alayhim, ularga hech qanday qo'rquv yo'q. Qo'rqmaysiz. Dunyoda ham oxiratda ham qo'rqmaysiz. Wala hum yahzanun, uchinchi ne'mat, ular mahzun bo'lmaydilar, xafa bo'lmaydilar, siqilmaydilar deyapti. Dunyoda ham oxiratda ham siqilmaysiz. Ya'ni bu oyatni o'tgan darslarda tafsir qildik. Dunyoda ham oxiratda ham diniy ham uxroviy va butun turlari qo'rquvning va xafalik, siqilishlik, mahzun bo'lishlikning butun turlaridan Alloh taolo saqlaydi. Va aytdiki, insonni diniga ham dunyosiga ham eng zararli narsa qo'rquv va g'amdir, mahzunlikdir. Takror qilishlikka hojat yo'q. Eng katta ne'matdir bu narsa. Xavfning qarshisida omonlik, tinch bo'lasiz. Mahzunlikning qarshisida xursandchilik, sevinchli, saodatli bo'lasiz. Mana ba'zi boylar bor, dinga xizmat qilib turganlar bor, lekin qo'rqib yashaydi. Ya kofirlardan qo'rqib, ya munofiqlardan, ya fosiqlardan, zolimlardan qo'rqib yashaydi. Va ba'zi dinga xizmat qilib turganlar, boylar borki, doim xafa bo'lib siqilgan holatda. Nimaga? Yuqorida xatolar bo'lgan. Yo shariatga xilof holatda qilgan, yoki shariatga muvofiq qilgan bo'lsa ham, orqasidan minnat yoki aziyat qilib qo'ygan. Keyin uni boshiga bu musibatlar kelyapti. Lekin kimki mana bu oyatga muvofiq holatda infoq qilsa, dinga xizmat qilsa, Alloh taolo shu 3ta savobni, 3ta ne'matni beradi. Savobi aniq dunyoda ham oxiratda ham va dunyoda ham oxiratda ham qo'rquvdan va g'amdan Alloh taolo saqlaydi. Xotirjam va saodatli bo'lasiz. 263-chi oyat. Qaulun ma'rufun va mag'firatun khayrun min sadaqatin yatba'uha aza. Vallohu g'aniyun halim. Ma'ruf so'z, islomda tanilgan yaxshi so'z,
va mag'firat kechirishlik orqasidan aziyat ergashadigan sadaqadan ko'ra yaxshiroqdir. Va Alloh taolo boydir, halimdir. Suyuti aytibdilar: "Qawlun ma'rufun kalamun hasanun." Ya'ni go'zal gap degani. "Va raddun ala sa'ili jamil." Va so'ragan odam, tilangan odamga go'zal bir raddiya, go'zal bir muomala qilishlik. Berasizmi, bermaysizmi? Va mag'firatun kechirishlik lahu fi ilhahihi. Isrorida uni kechirishlik. Ya'ni bir odam sizdan yordam so'raganda yoki tilanchilik qilganda isror qilib so'rasa, bergin, bermasang bo'lmaydi. Meni ehtiyojim bor. Nimaga bermayapsan? Seni imkoniyating bor-ku. Bir odam sizdan jiddiy talab qilyapti turgan bo'lsa, shunda ba'zan agar shu inson odobsizlik qilmasa ham, shariatning chegaralaridan chiqib ketmasa ham, shayton sizni vasvasa qiladiki, "Sen bermayman" deganingdan keyin buni nima so'rayapti endi? Ketaversin endi. Majburlab oladimi sendan? Deb shayton vasvasa qiladi. Shuni aytayaptilarki, isror qilganda, ilhah degan isror degani. Qattiq so'ragan vaqtda kechirishlik. Bu orqasidan xayrun min sadaqatin yatba'uha aza, orqasidan aziyat ergashadigan sadaqadan ko'ra yaxshiroqdir. Ya'ni bilmanmi? Va ta'yirin lahu bisu'ali. Ya'ni aziyatdan ne bo'ladi? Minnat qilishlik bilan va so'raganligining sababidan uni ayblashlik, haqorat qilishlik. Ya'ni aziyatning butun turlari. Undan ko'ra yaxshidir shirin so'z va mag'firat. Vallohu g'aniyun an sadaqatil ibad. Alloh taolo qullarning sadaqalaridan boydir, hojati yo'q. Halimun bi ta'khiril uqubati alal mani wal mu'zi. Minnat qiluvchi va aziyat beruvchilarga uqubatini, azobini kechiktirishlik bilan halimdir. Mana yana Alloh taolo dinga bo'layotgan turgan xizmatlarning hukmlarini bayon qilyapti. Qawlun ma'rufun, shirin so'z, yaxshi so'z. Shariatga muvofiq so'zlar. Shariatga xilof bo'lgan sadaqadan yaxshidir, deyapti. Bir odam bor, har oy bir madrasa quryapti. Qarang, oson narsa emas bu. Lekin tasavvur qilingki, bir odam bor, har oy bir madrasa quryapti. Masalan, siz bir talib ilmsiz. Madrasada o'qiyapsiz. O'zingizning kunlik xarajatlaringizni zo'rg'a ta'minlayapsiz. Hech qanday oxirgi pulingiz yo'q. Yaxshi niyatlaringiz bor, qo'lingizga tushsa qilyapsiz infoq. Lekin infoq qilishlik imkoniyatingiz yo'q. Siz nima qilyapsiz? Odamlarga shirin so'z bilan muomala qilyapsiz. Yaxshi gapiryapsiz. Hech kimga aziyat bermayapsiz. Qo'lingizdan kelgancha Qur'on hadisdan gapiryapsiz. Qur'on qo'lingizdan kelganicha islomga muvofiq muomala qilyapsiz. Alloh aytayaptiki, orqasidan aziyat ergashadigan sadaqadan qawlun ma'rufun yaxshidir, deyapti. Ana sizning savobingiz ko'p bo'lyapti. Har oy bir madrasa qurib turgan, lekin odamlarga aziyat berib turgan boydan ko'ra siz Allohga yo'lda bir dollar ham sadaqa qilmayapsiz, lekin hammaga shirin gapiryapsiz. Sizning darajangiz baland, sizning savobingiz katta bo'ladi. Qarang, buni bilib qo'yinglar buni. Shuning uchun doim aytamizki, mu'minlarni Alloh taolo bir yerga to'plagan bo'lsa, yo biror darsning bahonasidan bo'lsin, madrasalarga o'xshab, yo ibodat bahonasi, namoz masjidlariga o'xshab, yoki bir ishti bahonasi bo'lsa, ishxonalar, fabrikalarga o'xshab. Xullas, mu'minlar bir yerga to'plandimi, ular bir-biriga shirin gapirishligi juda katta ne'matdir. Juda katta ne'mat. Dunyodagi eng katta infoq qilib turgan boylar, lekin orqasidan aziyat qo'yib turgan, kibr qilib turgan boydan ko'ra katta savob hosil qilyapsiz. Qawlun ma'ruf, shirin so'z, shariatga muvofiq bo'lgan so'zning qadr qiymatini bilaylik. Endi shariatga muvofiq so'zning shunchalik darajasi bo'lsa, solih amalni o'z tasavvur qilavering. Solih amal undan ham albatta darajasi baland bo'ladi. Va mag'firatun, va kechirmoq. Mana qawlun ma'rufni tushundilaringiz, Alloh taolo nakira qilyapti mutlaqo. Har qanday shirin so'zlar. Bu infoq masalalarida bo'lsin. Sizdan bir odam yordam so'radi, yordam berolmadingiz, iltimos qildingiz. Shuning uchun mana musulmonlarda odati bor, bir odam tilanib kelsa nima deydi? Alloh bersin deydi.
aytmaydi bor kelsin yolg'onchiga o'xshaysan, kazzob, har kuni kelaverasanmi, hunar qilyapsan buni, kasb qilyapsan demaydi. Shuni bilsa ham shirin gapiradi. Alloh bersin deydi. Yoki emasam siz shariat hukmini tushuntirishligingiz kerak. Qarasizki, tilanchilikni kasb qilib deganmi, bu joiz emas. Muhtoj bo'lganda tilanishlik joiz bo'ladi. Kasb qilishlik durust emas deb shirin qilib, go'zal qilib tushuntirasiz. Lekin kibr qilmaysiz. Qani musulmonlarning eng fosig'i ham namoz o'qimaydigani ham bir tilanchi kelsa shuni haydab yubormaydi. Alloh Malik dedi, Alloh Xoliq, Alloh Roziq, Alloh o'zi yordamchi bo'lsin. Alloh o'zi kifoya qilsin dedi, bermagan taqdirda ham. Bundek iqtisodiy masalalardagi shirin so'zlar, go'zal so'zlar va butun sohalardagi shirin so'zlardir. Va mag'firatun va kechirmoq. Bu ham mana shu sohada ham masalan suyuzayotgandek bir odam kelib sizdan qattiq so'rayapti. Qancha shirin gapiryapsiz? Yana so'rayapti. Mahkam qo'lingizda ushlab oldi. Berasan deyapti, ber deyapti. Shunda g'azabingiz kelib baqirmang unga. Yana kechiringda, yana shirin gapiravering. Bu orqasidan aziyat ergashgan sadaqadan ko'ra yaxshiroqdir. Kechirishdagiz. Va mag'firat mutlaq kelganligi uchun mutlaq ham tushunamiz ikkinchi tafsir. Boshqa butun, ya'ni hayotda bo'layap turgan kechirishliklar. Mo'min birodaringizni kechirishligingiz Alloh yo'lida infoq qilyap turganlar, orqasidan xato qilib qo'yib turganlarning infoqidan yaxshidir. Bu juda katta savoblarni Alloh taolo bizga beryapti. O'zi infoq qilishlik katta savob edi. Aniq bu narsa, Alloh yo'lida molni sarflashlik. Lekin Alloh taolo bu oyatdan shu masalani ham tushuntiryaptiki, moli yo'qlarga juda katta savob beryapti. Shirin gapiringlar, bir-birlarni kechiringlar, eng katta savobni olasizlar. Zotan hadislarda keladi. Axloqi go'zal insonlar butun savobni olib ketdi degan hadislar bor. Bilin, axloqi go'zallik eng katta savobni hosil qiladi. Oxiratda darajalar eng baland bo'ladigan kishilar axloqi go'zal bo'lgan insonlardir. Shuning uchun har bitta mu'min bir-biriga ne'matdir. Xato qilsa ham ne'mat, kechiring, katta savob bo'ladi sizga. Qawlun ma'rufun va mag'firatun khayrun deyapti Alloh taolo. Qarang. Yaxshi so'z va kechirishlik yaxshidir. Min sadaqatin yatba'uha aza. Orqasidan aziyat ergashadigan sadaqadan deyapti. Orqasidan aziyat ergashgan sadaqa yo mutlaqo botil bo'lib ketadi. Yoki savobi noqis bo'ladi. Vallohu g'aniyun, Alloh taolo boydir. Ya'ni Alloh taolaning hech kimga ehtiyoji yo'q. Sizlarni shariatga xilof qiladigan amallaringizga, sadaqalaringizga, infoqlaringizga hech qanday ehtiyoji yo'q. Shariatga muvofiq bo'lgandan ham ehtiyoji yo'q, lekin shariatga muvofiq bo'lsa, siz Allohdan qo'rqyapsiz. Alloh taolo sizga ajrni beradi. Yuqoridagi 3 ta ne'matni beradi. Ajr, tinchlik, xotirjamlik va saodat, sevinch. Ularni beradi Alloh taolo. Lekin mabodo siz shariatga xilof qiladigan bo'lsangiz, yoki sadaqa berdim deb kibrlanadigan bo'lsangiz, aziyat qiladigan bo'lsangiz, mindan beradigan bo'lsangiz, Alloh taolo behojat, kerak emas Alloh taologa. Qarang, qo'rqityapti Alloh taolo. Kerak emas seni amalingni deyapti. Aziyat aralashgan sadaqani Alloh taolo rad qilyapti. Chunki nafs aralashyapti. Demakki, bu inson Alloh uchun emas, o'zini katta qilishlik uchun, kibr qilishlik uchun qilyapti ekan. Alloh qabul qilmaydi uni. Halimun. Alloh taolo buni jazosini berishga qodiru, lekin jazosini kechiktiryapti. Ya'ni nafs uchun, dunyoviy maqsadlar uchun infoq qilyap turganlarni, kibr qilishlik uchun, katta kechishlik uchun infoq qilyap turganlarni jazosini berib, xorlashlikka Alloh taolo qodir, lekin kechiktiryapti. Halimlik qilyapti Alloh taolo. Alloh taolo butun koinotning rizqini beryapti. Qarang. Lekin Alloh taolo aziyat bermayapti-ku hech kimga. Butun insonlar to'planib, butun mol-u davlatini Alloh yo'lida infoq qilsa, Allohning mahluqlariga beryapti turgan rizqini oldida hech narsa emas-ku bu. Shuning uchun hech kimga haqqi yo'q. Alloh yo'lida qiyo xizmati uchun, infoq uchun kibr qilsa, aziyat bersa.
Ve bu ayetini keng şahlasigan bo'ladi. Alloh taolo bütün narsalardan behojatdir. Faqat nafaqa ihson narsasi emas. Bütün amallaringizdan. Ya'ni siz ham kerakmassiz. Sizga ham hojat yo'q. Farishtalarga ham hojat yo'q Alloh taolo. Payg'ambarlarga ham ehtiyoj yo'q. Halim, Alloh taolo halimdir. Alloh taolo tez intiqom olmaydi. Tez o'chmaydi. Fursat beradi. 264-oyat. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu ma lahu ria'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ey iman keltirgan kishilar, sadaqalaringizni minnat va aziyat bilan botil qivormanglar. O'zining molini insonlarga ko'rsatishlik uchun infoq qilyapti turgan kishidek va Allohga va oxirgi kuniga ishonmaydigan kishidek. Ya'ni Allohga va oxirgi kunga ishonmaydigan, molini insonlarga ko'rsatishlik uchun infoq qiladigan kishidek sadaqalaringizni minnat va aziyatdan botil qivormanglar deyapti Alloh taolo. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. Uning misoli ustida turpog'i bo'lgan silliq toshning misoliga o'xshaydi. Bu toshga qattiq yomg'ir tushganda yomg'ir toshni sip-silliq qilib qo'ydi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Bular kasb qilgan narsalardan biror narsaga qodir bo'lishmaydi. Wallohu la yahdil qawmal kafirin. Va Alloh kofir qavmlarni hidoyat qilmaydi. Suyuti aytayaptilarki: Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum ay ujuraha. Ey iymon keltirganlar, sadaqalaringizni botil qilmanglar degani, ya'ni ajrlarini ajrlarni botil qilmanglar. Bilmanni val aza ibtolan, ya'ni minnat va aziyat bilan yo'q qilishlikda. Kallazi ay kaybtoli nafaqatil lazi yunfiqu ma lahu ria'an nasi muro'iyan lahum. Insonlarga ko'rsatuvchi holatda, insonlarga ko'rsatib molini infoq qiladigan kishining nafaqasini botil qilganlik. Ya'ni bu ham o'zini nafaqasini botil qilgan bo'ladi. وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ هُوَ الْمُنَافِقُونَ. Ve bu adam Allah'a işenmedi ve ahirge gün işenmedi. Bu münafıktır. فَمَسَلُهُ كَمَسَلِ صَفْوَانِ حَجَرٍ أَمْلَس. Bunun misali, bu münafığının misali, Safvan'ın misali yok şeydi. Safvan diyene sıllık taş diyene. عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ. Bu sıllık taşının üstünde turpak var. Unga qattiq yomg'ir tushdi. Matarun shadid. Mana qattiq yomg'ir yog'di. Fatarakahu solda. Yomg'ir uni bu toshni sib-silliq holatda tark qildi, qoldirdi. Sulban amlas la shay alayhi. Ya'ni silliq qattiq holatda qoldirdi, ustida hech narsa yo'q. La yaqdiruna ular qodir bo'lisha olmaydi. Istinafu li bayani masalil munafiqil munfiq bi'an nasi. İnsanlarga ko'rsatishligi uchun nafaqa beradigan munofiqning misolini bayonidir. Vajama abdomi bi e'tibori ma'nan lazi. Alloh taolo la yaqdiruna deb mana jam qilyapti zamirni, allazini ma'nosini e'tiboridan. Bo'lmasam famasaluhu deganahu zamir qalin muftat kelyapti. La yaqdiruna da mana jam bo'lyapti. Allazini ma'nosiga qarab bo'lyapti. Alasha inni makasabu kasbiga narsalardan biror narsaga qodir bo'lishmaydi. Amilu kasabu degani amilu amal qilgan narsalar. Ayda yajiduna lahu savoban fil akhirati. Ya'ni oxiratda uni savob, unga hech qanday savob topisha olmaydi. Kamala yujadu ala safwan shay'un min at-turab allazi kana alayhi li izhab al-matar lahu. Yomg'ir ketkizib yuborganligi uchun toshning ustida bo'lgan turpoqdan birorta narsasi toshning ustida topilmayotganidek.
silliq toshning ustiga turpoq qancha to'plangan bo'lsa bo'lsin, qattiq yomg'ir yoqqanda hammasini yuvib ketkizib olgandek, bular ham shunday bo'lib qoladi. Vallohu la yahdil qawmal kafirin. Alloh taolo kofir qavmlarni hidoyat qilmaydi. Alloh subhanahu va taologa beadad hamdu sanolar bo'lsinki, yana sizni bizni solih amallarimizni muhofaza qilyapti. Yuqorida nihoyatda go'zallik bilan bayon qildi, endi tahdid qilyapti mana. Xatarni bayon qilyapti. Ey iymon keltirganlar deb xitob qilyapti Alloh taolo. Yuqorida aytdik bu xitobning hikmatlarini, qanchalik qiymatli ekanligini. Nihoyatda bir xitob bilan, nihoyatda qiymatli bir xitob bilan xitob qilyapti Alloh taolo. Ey iymon keltirganlar deyapti. Sadaqalaringizni botil qilmanglar, yo'qqa chiqarib yubormanglar deyapti. Nima bilan? Minnat va aziyat bilan deyapti. Qarang, sadaqalarni yo'qqa chiqarib yuboradigan amal bu minnatdan aziyat. Shunchalik yomon. Yuqorida saqlansiz, darajasi juda katta edi. Bu narsalarga e'tiborsizlik qilsangiz, shariatga beparvolik qilsangiz, amalingizni botil qilib yuborasiz. Suyuti ya'ni ajrlarini oyatni zohiri shuni ko'rsatyaptiki, sadaqaning o'zi botil bo'lib ketadi. Lekin ahli sunna va jamoat bu oyatning zohirini olishmaydi. Ahli sunna va jamoat aytadiki, sadaqangizni asli zoti qabul bo'ladi-yu, savobsiz bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Masalan, siz zakot beryapsiz. Molingizni 40dan birini chiqardingiz, berdingiz. Lekin kimga zakot bergan bo'lsangiz, shularga aziyat beryapsiz, minnat qilyapsiz, xafa qilyapsiz. Qattiq gunohkor bo'lasiz. Harom ish qilgan bo'lasiz. Fosiq bo'lasiz. Mal'un bo'lasiz. Munofiq bo'lasiz. Lekin ikkinchi marta zakot berishingiz vojib bo'lmaydi. Bir marta berganingiz kifoya qiladi. Va qiyomatda Alloh taolo shu zakot berganingiz uchun sizga savob bermaydi. Lekin nimaga zakot bermading ham demaydi. Tushundingizmi? Amalning asli sobit bo'ladi. Lekin sifati sobit bo'lmaydi. Shunga diqqat qilinglar. Hech qaysi olim aytmaganki, bir odam zakot bersa-da zakotdan keyin kibr qilib qo'ysa yoki kimga zakot bergan bo'lsa, aziyat bersa, boshqatdan zakot bersin demaydi. Hech kim aytmaydi buni. Ya bir yaxshilik qildingiz, orqasidan mana bu aziyat yoki minnat sodir bo'lib qolsa, boshqatdan qilsin demaydi hech kim. Bularni saqlanishga harakat qiling, bo'lib qolsa tavba qiling. Minnat bilan aziyat shunchalik yomon, qarang, amalni botil qilib yuboradi-ya. Shuning uchun sahih hadislarda payg'ambarimiz alayhissalom aytilarki, 3 toifa bor, Alloh taolo qiyomat kunida ularning betiga qaramaydi, ulardan gaplashmaydi va ularni gunohdan poklamaydi, ularga alamli azob bor dedilar. Abu Zar radhiyallohu anhu aytilarki, "Xabu va xasiru man hum ya Rasululloh." Ular butun yaxshiliklardan mahrum bo'ldi, butun yomonliklarga qoldi. Kim ular ya Rasululloh? Deganda payg'ambarimiz alayhissalom yana takrorladilar. 3 toifa insonlar bor, qiyomatda Alloh taolo ularning betiga qaramaydi, ulardan gaplashmaydi, ularning gunohlarini kechirmaydi, ularga alamli azob bor dedilar. Abu Zar yana aytdiki, "Xabu va xasiru man hum ya Rasululloh." Ular butun yaxshiliklardan mahrum bo'ldi, butun yomonliklarga qoldi. Kim ular dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom yana takrorladilar. 3 toifa bor dedilar. Qiyomat kunida Alloh taolo ulardan gaplashmaydi. Ularni betiga ham qaramaydi. Gunohlardan poklamaydi, ularga alamli azob bor dedilar. Abu Zar aytdiki, "Xabu va xasiru man hum ya Rasululloh." Butun yaxshiliklardan mahrum bo'lishdi, butun yomonliklarga qoldi. Kim ular ya Rasululloh? Deganda aytdilarki, birinchisi al-musbil, libosini oshig'idan pastga osiltiruvchi erkaklar. Al-musbil. Xotinlarning masalasi boshqa, xotinlardagi uzun bo'lishi kerak. Oshig'i, oyog'ining oshig'i. Topuk. Tavon emas, topuk. Oshiq ikki tarafda bo'ladigan. Shundan pastga tushirib libos kiyadiganlar. Ishton bo'ladimi, ko'ylak bo'ladimi, nima bo'lsa bo'lsin. Shular dedilar. Ikkinchisi al-mannan. Minnatchi dedilar. Qarang, minnatchi.
Minnetçilik şunçalı yaman amelken ki Allah Teala kıyamette betiye karamayaptı. Dünyada hem karamaydı betiye. Ve yapleşmeydi kıyamette Allah Teala. Ve günahlardan paklamaydı onun alemli azablar. Sahabeler düşündü etti ki bu bütün yaşlılardan mahrum oldu. Bu insan dünyada hem ahirette hem harb oladı. Yani minnet şunçalı yamanlar. Üçüncüsü malını yalgan kasemine ötküzücü dediler. Yalan kasem için malını ötküzen bir adam. Yani bazı hadislerdekilerde ki لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ الْمَنَّنُ Minnet kılıcı adam cennete kirmeye dediler. Bazı hadislerde atanası ki aklı olan adam cennete kirmeydi ve daimi araki çocuğu adam cennete kirmeydi ve minnet kılıcı cennete kirmeydi dediler. Hani minnet kılıcı kim aldı da zikir kılını yaptı? Atanayı akburuştik. Şunçalı yamanlar tabi. Ve daimi araki çocuklarının sınıfı da kirli yaptı. Minnet kılıcı. Biz zamandaki Müslümanlar ki abdi nasıl koyan? Minnet kılıçlik. Minnet kılmasa yoksa kimiydi? Kale Müslümanların terbiyesi kançalı büzüldü. Kur'an-ı Hadis'ten kançalı uzaklaştı. Sahabelerin ahlakıdan kançalı uzaklaştı. Minnet kılıçlik, aziyet birişlik abdi nasıl hesaplanıp kaldı. Bu mesela amelde batıl kıladigan ve bütün yaşlılardan mahrum kıladigan katta günahdır o minnet kılıçlik. Minnet kılmaslık gerek. Bu zamandaki Müslümanlar bir insanın yaşlılık kısa ya ki infak kısa minnet kılmaslığı da tasavvur kılalmıyız. Demek ki çünkü başından Allah için kılalmıyordu da. Allah rızası için kılıçlığı diyen terbiye nakıs. Şu terbiye yetmeyordu. Eziyet diyen bütün türleri haramdır. Mumunge eziyet verirsek caizmez. Bir günü bir adam hadir rıbanı meselesini soruyor. Bankiga pul qo'ysa qanday bo'ladi, falon ish tijorat qilsa qanday bo'ladi, ribo bo'lib qolar ekan u, falon ustun qanday qilamiz, beshara musulmonlar juda og'ir holatga qoldi, deyapti. Men aytdimki, yaxshi, shuda sizlar ribodan qo'rqishlaringiz, sudxo'rlikdan qo'rqishlaringiz juda yaxshi narsa. Ammo ribo qanday harom bo'lsa, sudxo'rlik qanday harom bo'lsa, bir musulmonni aldab pulini olishlik shunday harom. Yalgan gapirib, yalgan qasam ichib pulini olishlik shunchalik harom. Va bir musulmonning molini yeb ketishlik, o'g'irlab ketishlik, olib turib bermaslik, hiyla qilishlik, makr qilishlik shunchalik harom. Nimaga ular deb o'ylamaysizlar? O'sha ribo qanday harom bo'lsa, shunday harom. Va aziyat, bir mu'minga aziyat berishlik ribodan ham battar. Hadislerde geldi ki bir mu'minga aziyet verişlik, hakarat kılıçlik yani anasını zina kıyandan bettir. Çünkü aliyaman günah. Lekin Müslümanlar da kararsız hiç itibar verişmeydi bu meseleye. Fakat yine rıba meselesi de takva durup kalışadı, korkuşadı çünkü adamla bilip kaladı, getirmesindi. Bu mesele ondan hem korkmaydı. Lekin başka yollardan elde geçişlik, pulni olib bermaslik, bu narsalarni oddiy narsa deb o'ylashadi, oddiy narsa. Bular hammasi mana val azadi aytdi Alloh taolo. Aziyat bilan sadaqalaringizni botil qilmanglar deyapti. Aziyat bermang. Mu'minga aziyat bergan kishiga Alloh la'natlaydi, la'nat bo'lsin deydi. Og'ir narsa bu. Aziyat bermaslik kerak. Mu'minlarga azor bermang. Savabı batıl boladı, hiç kendi savabı bu miydi? Lekin amelinin yozu batılmaz. Çünkü bu şirkmez ki, küfürmez ki. Eğer şirk küfür begendiydi, amelde uzunlayan batıl kılardı. Taşınca sadaka verirsiniz, yine cehenneme gidersiniz. Yani bu amel sizi cehennemden saklanışta gidecek kifayatı mıydı? Allah Teala çünkü o şey diyetti. Amelini batıl kıyı adamın misali, bana bu kişiye o şeydi. Kellezi yunfiqu ma lahu ri'a an-nasi. Molini insonlarga ko'rsatishlik uchun infoq qiladigan kishiga o'xshaydi bular. Bundan ma'lum bo'lyaptiki, riyokorlik bilan insonlar ko'rsin deb qilgan sadaqalarni ham Alloh taolo qabul qilmaydi. Zotan bilasizlar, riyo shirkdir. Shirk. Odamlar ko'rsin deb amal qilishlik shirk.
Adamlar eşitsin deb amal qilishlik shirk. Adamlar maqtasin deb amal qilishlik shirk. Sahih hadisda keladiki, qiyomat kunida eng birinchi hisob-kitob qilinadigan 3 toifa insonlar. Birinchisi olim, butun hayoti ilmda o'tgan, lekin odamlar maqtasin degani uchun hech qanday foydasi bo'lmadi, jahannamga birinchi bo'lib otildi. Ikkinchisi juda katta boy. Diniy xizmatlarni hamma yo'lidan molini infoq qilgan. Hamma yo'lida. Ham jihatda, ham siyosatda, ham iqtisod, ham ilmda, ham ishlab chiqarishda, ham obodonlikda, ham ta'mirda, yetimlarda, miskinlarga, bevalarga, hamma turiga qilgan. Lekin u ham jahannamga ketyapti. Nimaga? Riyokor edi. Alloh uchun qilmagan. Odamlar maqtasin, odamlar ko'rsin deb qilgan. Uchinchisi shahid. Shahid bo'lgan, juda qattiq jang qilgan, lekin insonlar ko'rsin deb maqtasin deb qilganligi uchun u ham jahannamga ketyapti. Riyokorlar, insonlar ko'rsin deb molni infoq qiladigan odamlar amalini botil qilyapti mana. Ikkalasini Alloh taolo bir-biriga o'xshatyapti, kallazi deyapti. Va riyokorlarning yana bir sifatini aytayaptiki, bu juda og'ir narsa. Riyokorlik shirk dedik-ku. Riyokorlik shirk deganimizga ba'zi insonlarning qulog'iga og'ir eshitiladi bu. Qaytdan chiqdi bu gap? Riyokor qanday qilib mushrik bo'ladi? Endi eshityapsiz-ku buni. Mana nima deyapti Alloh taolo? Va la yu'minu billahi val yawmil akhir deyapti. Allohga va oxirat kuniga ishonmaydi u deyapti. Qarang. Riyokorda aytyapti. Odamlar ko'rsin deb amal qiladiganlar deb aytyapti. Odamlar eshitsin deb amal qiladiganlar to'g'risida aytyaptiki, u Allohga ishonmaydi u deyapti. Va oxirgi kunga, ya'ni oxirat kuniga ham ishonmaydi u deyapti. Buni iymonsizligini Alloh aytyapti-ku. Shuning uchun Fudayl ibn Ayyad aytardiki, odamlar ko'rsin deb qilingan amal shirkdir. Inson kofir bo'ladi, dindan chiqqan odamlar ko'rsin deb amal qilsa. Lekin odamlar ko'rib qoldi-ku deb tarqisa, o'riyo bo'ladi. Tushundingizmi? Nihoyatda chiroyli qilib qiroatdan Qur'on o'qiyib turdingiz. 200 odam kelib qoldi. Keyin shayton asosa qildiki, o'zingni ko'rsataman deb chiroyli o'qiyapsanmi dedi. Keyin haqiqatdan o'zini ko'rsatyapti demasin deb ovozni past qilib olasiz va ovozni oddiy qilib olasiz. Shu riyo shu. Siz muxlis bo'lsangiz nima ishingiz bor odamlar bilan? Xatoingiz bo'lsa, masalan, sizdan ko'ra yaxshiroq qori kelib qoldi, uyalib, xatolarim chiqib qolsa, deb xijolat bo'lib, uyalib ovozni past qildingiz yoki ichingizda o'qiyapsiz, bu boshqa masala u. Lekin odamlar falonchi yaxshi o'qir ekan deyishmasin deb turib ovozni past qiladigan bo'lsangiz, u riyo bo'ladi u. Lekin o'zi o'rtacha o'qiyapsiz, qarasa odamlar yaqinlashyapti, borgan sari ovoz ko'tarilyapti. Borgan sari ohang beryapsiz. Abdulbosga o'xshab, yuzlaringiz qizarib, tomirlaringiz bo'rtib chiqyapti. Bu shirk bu. Shirk. Allohdan boshqasi uchun amal qilyapsiz. Fuzayl ibn Ayyash shuni aytyapti. Odamlar uchun qilingan amal shirkdir, kufrdir. Lekin odamlarni sababidan amalni tark qilishlik riyodir dedilar. Mana bu oyatdan chiqaryaptilar bu oyat. Oyatdan aytayaptiki, insonlarga ko'rsatib molini infoq qiladigan odamlar Allohga ishonmaydi ular deyapti. Va oxirat kuniga ishonmaydi deyapti. Shuning uchun riyodan qattiq hazar qilaylik. Ahli sunnada riyo maxfiy shirkdir. Riyokor dindan chiqmaydi deyilganligiga biz zamondagi musulmonlar befarvo. Dindan chiqmas ekan-ku, ammo shirk-ku, nima qo'rqmayapsan? Riyo shirk deyildimi? Odamlar ko'rsin deb amal qilishlik shirkmi? Odamlar eshitsin deb amal qilishlik shirkmi? Demak, zinodan battar u. O'g'irlikdan battar. Ko'chada yalang'och yurishdan battar u. To'ng'izni go'shtini yegandan battar, aroq ichgandan battar u. Riyokorlik. Çünkü şirk deyilyapti. Şirkni kichkinasi ham boshqa katta gunohlarni kattasidan battardir. Shu riyokorlik dadasini urgandan battar, onasini urgandan battar. Agar insonlar shunday ham tushunmay turgan bo'lsa, Alloh taolo yana bir misol keltiryapti. Fa masaluhu, uning misoli.
Mana tabiatdan misol keltiraylik. Yomg'ir bilan tosh va turpoq. Qani? Yomg'ir, tosh, turpoq. Oddiy narsalar, hammamiz biladigan narsalar. Tabiatdan misol keltiryapti Alloh taolo. Aqliy misol keltiryapti. Qani, Qur'onda tabiiy ilmlar bor, eng mukammal holatda. Va aqliy dalillar ham bor. Aqliy dalil keltiryapti. Uni misoli Safvonga o'xshaydi. Safvon degani silliq tosh. Silliq, qattiq silliq tosh. Ko'rganlar, katta silliq toshlar. Ustida turpoq bor, turpoq to'planib, siyosiz tashabsiz yoki to'planib degan, ya shamollarda uchib kelgan. Fasabahu wabilun, wabil qattiq yomg'ir dedi. Qattiq yomg'ir yog'sa nima bo'ladi? Yuvib ketadi. Tosh yomg'ir yoqqandan keyin qarasiz yaltirab turibdi. Ustida turpoqni qo'yinglar, bir changdan birorta asar ham qolmadi ekan. Fatarakahu solda, qarin silliq holatda, top-toza holatda, qattiq holatda qoldiryapti yomg'ir. Bu misolda nima hikmati bor? Masalan, bir katta tosh bor, poyaga o'xshagan. Shuning ustida turpoq bor. Siz o'ylaysizki, mana shu yerga bir narsa ekaman deysiz. Balki bug'doy ham sesib qo'ydingiz deylik. Boshqa qimmatbaho narsalar sesib qo'ydingiz. Aytayapsizki, bir yomg'ir yog'sa edi, ro'l bo'lardi, turpoq, keyin bug'doylar o'sib chiqardi. Keyin hosil olaman deysiz. Kutyapsiz yomg'ir. Yomg'ir keldi, xursand bo'lyapsiz, alhamdulillah. Mana hozir yomg'ir yog'adi, keyin meni bug'doylarim, makkalarim o'sib chiqadi deyapsiz. Ammo yomg'ir yog'dida tezlashdi. Sal yomg'ir yoqqanda edi, bilinmas edi. Qattiq yomg'ir yog'dimi? Ne ko'zdan ko'ringki, hali qoyani ustidagi turpoqlar sekin yuvilib tushib ketyapti. Hammasi tushib ketdi. Toshni o'zi qoldi xolos. Nima bo'ldi? Sizni butun umidlaringiz kuchga chiqdi. Butun maqsadlaringiz, murodlaringiz bo'shiga chiqib ketdi. Bekar. Shuncha qilgan mehnatingiz bekar bo'ldi. Isrof bo'ldi bug'doylaringiz. Endi uni qayerdan terasiz buni? Bug'doylaringizni, makkalaringizni qayerdan terasiz uni bitta-bitta? Hech qanday hosil olmadingiz-ku. Riyokorlar ham shunday. O'zlaricha solih amal qildilar. Biz dars berdik, da'vat qildik, Alloh yo'lida infoq qildik, masjid qurdik, madrasa qurdik, yetim yesirlarga yordam berdik, jihod qildik, shahid bo'ldik. Xursand bo'lib turishadi. Yomg'ir kelyapti, rahmat, Allohning rahmati kelyapti. Bir tarafga jannat, bular jannatga boramiz deb turishadi. Qarasa, ularning solih amallari hammasi bo'mbo'sh. Hech qanday savob yo'q. Solih amal qilishgan ekan, lekin chiqmaydi, hech narsa yo'q. Jahannamga ketishyapti. Tushundingizmi? Qarin tashbihdagi hikmatlarni qarang. Haligi bechora dehqonning shuncha mehnati bekor bo'lgandek, hech qanday hosilsiz qolgandek, qishga hech qanday tayyorgarlik ketyaptimi? Bular ham oxiratda shunday bo'lishadi. Dunyoda ham oxiratda ham shunday. Oddiy misoldan Alloh taolo qanchalik katta bir ilmni tushuntiryapti bizga. Yomg'ir aslida rahmat edi, barakaning sababi edi. Turpoq ham hosil chiqadigan yer edi. Ammo asosi Safvon bo'yganligi uchun hech qanday foyda bermadi. Tagi tosh bo'yganligi uchun foyda bermadi. Shuning uchun amallarimiz mustahkam bo'lsin. Kamasali habbatin anbata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba bo'lsin. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Mana kasb degan narsalardan biror narsaga qodir bo'lishmaydi. Biror narsaga ega bo'lishmaydi bular. Kuch hech qanday foyda yo'q. Riyokorlar, minnatchilar, aziyat beradiganlar. Shular hammasi hech qanday manfaat ko'rmaydi degan ishlardan. Qilgan solih amallardan, qilgan diniy xizmatlardan dunyoda ham oxiratda ham hech qanday foyda ko'rmaydi. Alloh taolo yana ham qattiq gapiryaptiki, "Vallohu la yahdil qawmal kafirin." Alloh taolo kofir qavmlarni hidoyat qilmaydi deyapti. Qarin, kofir deyapti buni. Demak, riyokorlarni kofir deyapti Alloh taolo. Minnatchilarni kofir deyapti, aziyatchilarni kofir deyapti. Qarin, ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'lishlik kerak. Ya'ni haqiqatan ham kufrga olib boradi bu narsalar. Biz riyokorni aytdik, dindan chiqadi demaymiz. Ammo kufrga olib boradi, shirk amal qilyapti. Minnatchi ham shunday, aziyat beryapti turgan ham shunday. Va yuqorida hadislarda zikr qilingan odamlar ham shunday.
Peygamberimiz aleyhisselam 3 taifa vardır dediler ki minnetçi, musbil, libasını uzun kılıcı. Aşırıdan pesket şöyle degen derecede. Bundan ki yalgan kasem için malını tükürde degen adam. Başka hadislerde cennete kirmeyi dediler. Daimi alak içi ve ona atanası yak bulucu ve minnetçi dediler. Şunlar hemen bitti babdaki gemi. Bunlar hemen aynı meselen alırlar. Bunlar da hemen Allah'a bugün imanı da şek var. Ahiretke bugün imanı da şek var. Bunlar da küfürge çıkarışlığına hatarı köp. Sen de yıkılıp bir adam tonguzlu göçünü iyi yaptırırken mesela. Yemedi siz. Sen ne mi işin var senin dese. Yiyorum ben dese. Kim ben kıladım yine dese. Ne mi koptursa ne oladı? Kafir oladı. Doğru mu? Bunu bilemez anamız. Ama minnetçiler, minnet kımadı siz. Ne mi işin var senin diye. Aralaşma diye. Uzun bilemem diye. Doğru kılı yapsan değil. Doğru kılı yapsan. Minnet kime haram budur siz. Yok doğru kılı yapsan değil. Riyakarlık kime haram siz. Yok doğru kılı yapsan değil. Hani haram işte doğru kılı yapsan diye yaptı mı? Hani küfür geçiyor. Ya ki aziyet bir yaptı. Doğru kılı yapsan diye yaptı. Uzun haklı kılı yaptı mı? Haramdı halal diye yaptı. Şimdiden kafir buladı o. Hani küfürge alıp buladı gelmezse bunlar. Şunun için katta günahlardan uzak durmak gerek. Katta günahlarda kılırsız, adet olup kalırdı, adli olup kalırdı. Ki onu halal sanıp kalırsız, caiz deyip kalırsız kalben, kimden küfür geçip kalırsız. Ki en hidayetten mahrum olasız, kötü olasız şimdi. Hak yoluna kaytarmayasız. Allah subhanehu ve teala bütün ümmetini bana bu afetlerden, zararlardan muhafaza kılsın. Mana bu afetlerden, zararlardan muhafaza kılsın. Mana bu afetlerden, zararlardan muhafaza kılsın. Mana bu afetlerden